Prezident Uyberdi degan spektakl qahramoni Xurshid Atillayeva 3 kun uydan chiqarilmagani ma'lum bo'ldi. Shuhrat Bobojon lavhasi. Xurshid Atillayeva hamda prezident sovg'asi sifatida Uyberdi tomoshasida ishtirok etishga majburlanganlardan biri Muyassar Rahimovaning ozodlikka bildirishicha, Andijon hokimligi tomoshadan keyin jurnalistlarga gapirgan Xurshid Atillayevaga va yana kamida 2 ta ayolga 3 kun uydan chiqishga izin bermagan. Xurshid Atillayevani 3 kun uy qamog'ida saqlashdi. Shekeli u qizda televizordan gapirdi-yu Xurshid Atillayeva. Bu ma'lumotni Tillayevaning qo'shnilari ham tasdiqladi. Ayni paytda kotej va'da qilinib, keyin berilmagan boshqa ayollar ham mahalliy hokimiyat bosmasida qolishda davom etmoqda. Prezident kelganida kotej berilib, keyin chiqarib yuborilganlardan Shohista Bakirova bilan Muyassar Rahimovalar 10 iyun kuni viloyat prokuraturasiga chaqirilgan. Muyassar Rahimovaning ozodlikka aytishicha, prokuratura xodimlari undan Xo'jako'rsin uy voqeasi yuzasidan tushuntirish olgan. Hammasini boshidan aytib berdik, shunaqa 16 maydan keyin uylar berilmasdan bizni hozirda uysiz, pulsiz ko'chada qolganimiz vaziyatlarni boshidan tushuntirib, nima qilsak hozir sizlarga dom taklif qilyaptikan, nimaga domga rozi bo'lmayapsizlar deyishdi. O'zini hokimiyat saxtalashtirgan o'yin qurboni deya bilgan Muyassar Rahimova hokimiyatni fosh qilgan 3 nafar ayolning ozodlikka suhbat bergandan keyin ko'rgan kechirganlarini gapirib berdi. Haqiqatdan da prezidentimiz aldashib dedim, bizga uy berib turib, bizni ham dedim aldab dedim. 8 oy davomida ishlatib dedim, keyinchalik kreditga uy ilib qo'yayotgan bo'lsa bo'ynimizga ularga ham jazo bor. Hammaga qonun doirasida dedim jazo berishini so'rayman dedim shu. Men o'z talabimdan voz kechganim yo'q. Prezident sovg'asi deya menga berilgan kotej qaytarilsin. Menga dom uy kerak emas. Deydi Muyassar Rahimova. Uning ozodlikka aytishicha, Andijon hokimligi ozodlik muxbiriga suhbat bergan Xurshid Atillayevani 3 kun uy qamoqda saqlagandan keyin u O'zbekiston 24 telekanaliga 16 may kuni intervyu bergan obstanovkali kotejga onasini yana qaytarib ko'chirib borishgan. Onamga berdi, deyapti, lekin onasiga boshqa yerdan uy berishdi. Yashirishyapti. Kotej uyda o'tirib onasi ashi. Xuddi prezident kelgan kuni nima qilib televizordan gapirdi-yu Xurshid Atillayeva. Shu uyga ko'chirib olib chiqib qo'ydi onasini. Maqola chiqqandan 3 kun o'tib, 31 may kuni Xurshidaning onasini televizorga chiqib suhbat bergan Qidirshoh massividagi kotejga ko'chirib oborishdi. Chunki Toshkentdan jurnalistlar kela boshlagan edi. Voqeani o'rgangan andijonlik blogerning ozodlikka aytishicha, ozodlik maqolasidan keyin tezda Xurshid Atillayevaning onasi kotejga qaytarib ko'chirib qo'yilishi spektaklning davomi xolos. Toshkentdan kelgan jurnalistlar ko'rsin deb ko'chirishdi. Qarang, prezident 16 mayda kelib ketdi. Spektakl fosh qilingan maqola 28 may kuni chiqdi. Xurshidaning onasi 31 may kuni kotejga qo'shtirnoq ichida ko'chib o'tdi. Men kadastr idorasida surishtirdim. Kotej hali ham Tillayevaning onasiga rasmiylashtirilmagan. 31 may kuni Andijon viloyat hokimi Shuhrat Abdurahmonov prezident sovg'asi sifatida uy berilib, keyin uydan chiqarilgan tikuvchi Xurshid Atillayeva bilan bog'liq voqeaga to'xtalib, o'sha uyda onasi yashayapti-yu deb pisanda qilgan edi. Keyinchalik Xotin-qizlar qo'mitasi raisi Manzura Yunusova mahalliy matbuotga bergan suhbatida ayollar aldanganini tan olib, faqat bu aldov ezgu maqsadlar yo'lida qilinganini tasdiqlagan edi.